Qaranglar, mana meni uyimga kim keldi? Qaysi mashina keldi? Mana o'sha legenda yetib keldi, jigarlar, legenda. Voy, buni rangi qanaqa? Endi mana mashinani rangi tepasi qora, уже pasti mana qizil. Rangini nomi nima edi? Kendi degan. Mana aka, bitta farasini ham bitta yoqib bering. Voy, mana bu skeletga alohida obunachilarga berib yuborasiz? Tekinga berib yuboriladi. Bepulga. Bepulga, mutlaq tekinga. Buni saloniga ham bitta, aka, maylimi? Voy, mana mashalloh. To'g'risini ayting, nechi pul ketdi? Mana shu holatga kelguncha 6,5 ming atrofida pul ketdi. 6,5 ming. Расход ini o'zi. Demak, usta pulini qo'shsa 8 ming atrofiga. Ancha bo'lib ketadi. Mana bu diskalarni qarang, ular mana shu mashina sizniki bo'lishi mumkin. Ekranga ikkita bosingda, ekran o'zi mana shu mashinani rangida qanday yurakcha chiqadi. Menga yaqiningizga yuborib qo'ying, orzu havas qilib qo'ying. Yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikrlarni kutamiz. Вообще zo'r, to'g'risi. O'ta.